Davlat rahbarining tavsiyasi asosida bunyod etilayotgan Chirchiq kimyo industrial texnoparki mamlakatimiz kimyo sanoati tarmog'idagi navbatdagi yirik loyiha hisoblanadi. Tatariston Respublikasining Himgrad texnopolisi bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan ushbu investitsion loyiha yuqori qiymatga ega kimyoviy mahsulotlarni ishlab chiqarish bilan diqqatga sazovor. Ushbu loyiha prezidentimizning 2022-yil 3-fevraldagi Toshkent viloyatida Chirchiq kimyo industrial texnoparkini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida amalga oshirilyapti. Davlat rahbarimiz bir necha marta kelib ketdilar. Har bir kelganlarida bitta o'zgarish bo'ladi. Davlatimizni oborayotgan bu ishlariga doimo xursandmizlar. Chunki bo'lmagan ishlar Chirchiq shahri 35-yil agar paydo bo'lgan bo'lsa, eng katta ishoatlardan Chirchiq shahrida biri bo'lib hisoblanadi. Yana men quruvchi arxitektorman. Arxitektor nuqtai nazardan qaraganda, hozirgi zamonaviy arxitektura talablariga javob beradigan binolardan biri bo'lib hisoblanadi. Hatto qorishmalar zavodining maydonchasida turibmiz. Bu maydonchada juda katta ishlar olib borilyapti. Bu ishlarning chegarasi yo'q. Davlatimizning olib borayotgan siyosatlariga qarashganda bu bizning shahrimiz uchun eng katta bir alomat desa bo'ladi. Nega deganda Chirchiq aholisining oxirgi paytda anchasi Toshkentda ish qidirib yuradigan davr edi. Hozirgi davrda endi mana qarang endi ko'zga ko'rinadigan katta-katta binolar, sexlar qurildi. Agar jonajon Chirchiqimizda mana bu sexlar ishga tushsa, bizning Chirchiq shahrining fuqarolari shu korxonalarda kelib turib shu yerlarda agar ishlasa baxtli odam bo'lib hisoblanadi. Hukumatlararo kelishuvga asosan hududlar o'rtasida hamkorlik yo'lga qo'yilgan O'zbekiston va Rossiya Federatsiyasi. Shu munosabat bilan Toshkent viloyatidan Tatariston Respublikasi bilan o'zaro hamkorlik kelishuvlari mavjud. Shuni natijasida tataristonlik hamkorlarimiz tomonidan o'zlarida 16 yildan beri samarali foyda keltirgan loyihalardan biri shu Texnopolis amalga oshirish loyihasini taklif qilishdi. Xuddi shu Texnopolis misolida shuni tajribasidan kelib chiqib O'zbekistonda ham xuddi shunday loyiha amalga oshirilishiga taklif berishdi va buni natijasida biz mana hozir ko'rmoqdamizki, bu to'g'ri taklif bo'lgan. O'ziga xosligi bu loyihamizni zani hududimizda maxsus iqtisodiy zonalar bor, sanoat zonalari bor, lekin bizni ajralib turadigan jihatimiz biz rezidentlarga, investorlarga barcha infratuzilmalar bilan ta'minlangan tayyor binolarni taklif qilamiz. Ular faqat uskunalarni olib kelib joylashtirish, ishga tushirish qoladi. Investor o'zini ishlab chiqarishni olib kelgandan keyin u ko'proq ishlab chiqaruvchi, tezroq ishlab chiqarish yo'lga qo'ysam deydi. Avvalgi holatda u kelardi, bu yerda yer maydoni ajratadi, keyin unga qurilish qiladi. Qurilish o'zingizga ma'lum qisqa vaqtda bitadigan narsa emas. Bir tayyor bino keladi, uskunalarni olib kelib, montaj qiladi, joylashtiradi va tezda ishlab chiqarish faoliyatini yo'lga qo'yadi. Shu sababli qiziqishlar juda katta bo'lmoqda xorijiy hamkorlarimiz tomonidan. Ayniqsa O'zbekistonda o'tkazilgan Innapro markaziy Osiyo tadbirida rossiyalik juda ko'p tadbirkorlar kelib, qiziqish bildirib ketishdi. Undan keyin juda ko'p takliflar kelib tushishni boshladi. Bu rivojlangan davlatlarda juda keng tarqalgan yo'nalish. Germaniyada bor, Isroilda bor, Koreya davlatida bor. Xuddi shunaqa texnoparklar, ya'ni tayyor binolarni qurib, tayyor infrastruktura bilan ishlab chiqaruvchilarga topshirish loyihalari amalga shu tajriba bizga qo'l keldi. Kimyo industrial texnoparkining umumiy maydoni 31 gektardan ziyod. Oldin kimyo sanoati tarmog'ida mahsulotlarni asosan xomashyo sifatida eksport qilinganini hisobga olsak, daromad ham shunga yarasha bo'lgan. Mazkur texnopark endi xomashyo emas, tayyor mahsulot ishlab chiqaradi. Bu tarmoqning iqtisodiy samaradorligi kamida 30%ga oshadi degani. Joriy yilning 23-mart kuni rasmiy ochilish marosimi o'tkazilgan mazkur texnopark nafaqat Chirchiq shahri, balki yurtimiz iqtisodiyotida ham muhim loyihalardan biri sanaladi. Eng asosiysi, bu yerda 100 dan ortiq turdagi mahsulotlar ishlab chiqariladi. Ayni kunlarda bu yerda yuqori qiymatga ega, tashqi bozorda xaridorgir va import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish uchun investitsiyalar keng jalb qilinyapti. Mazkur yirik loyiha bir nechta ishlab chiqarish tarmoqlarini qamrab oladi. Prezidentimiz tomonidan hozirgi bizga qo'ygan asosiy vazifalardan biri ham shu, ya'ni kimyo sanoatida tayyor mahsulot ulushini oshirish, qo'shimcha qiymatli mahsulotlarni ulushini oshirish, tayyor mahsulotlarni nomenklaturasini kengaytirish bo'ladi. Hozirga kelib tushgan buyurtmanomalardan ko'piklantirilgan polipropilendan mahsulotlar ishlab chiqarish, termoelastoplast mahsulotlar ishlab chiqarish va ortopedik, kosmetika mahsulotlar ishlab chiqarish, undan tashqari mikrobiya o'g'itlar ishlab chiqarish yo'nalishlari hamda qimmatbaho metallurgiya sanoati bilan bog'liq bo'lgan yangi yo'nalishli loyihalar amalga oshirish oldimizda turibdi. Bu mahsulotlar shu paytgacha O'zbekistonda asosan import qilib kelingan mahsulotlar hisoblanadi.
Joriy yilda 6 ta loyihani amalga oshirish natijasida 24.7 million dollar xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilib, 200 dan ortiq yangi ish o'rni tashkil etiladi hamda 211 million dollar mahsulot ishlab chiqariladi. Xalqaro standartlarga muvofiq energiya tejamkor, atrof muhit muhofazasini ta'minlashga qaratilgan va ekologik xavfsiz ishlab chiqarish quvvatlari barpo etiladi. Bugun juda bir xursandchilik jarayonida turibmiz. Mahallamizda mana shu joylar hammasi tashlandi holatda edi. Bir paytda Uskotajim degan zavod bo'lib, maydoni keng bo'lgan holatda edi, lekin keyinchalik borib mana shu joylar hammasi bir yomon ahvolga kelib qolgan edi. Mana qarangki, muhtaram prezidentimiz Tatariston davlati bilan shartnoma asosida bir chiroyli korxona yaratildi. Uni ochilishlarida o'zimiz guvoh bo'ldik. Investorlar kelib, mana bu endi ikkinchi tarafini olib qarasak, mahallamizga ish o'rin yaratildi. Bu afzallik tarafini qarang. Bu hammasi bizning mahallamizni yoshlarni ish bilan ta'minlash maqsadida ochilyapti. Muhtaram prezidentimiz hozirgi kunda yoshlarga e'tiborli mana shu yerdan ham bilsak bo'ladi. Bugun mana kelib masjidlarni ko'rib nuroniylarimiz o'zimizdan mana juda xursand bo'lib ketdik avvalambor. Shunchalik chiroyli bu bunaqa texnoparklarni qurish faqat havas edi bu. Bo'lar ekan shunchalik obod qilsa. Tasarruflarimiz rosa zo'r. Xudo xolasa yoshlarimiz endi begona yurtlarga, xorijlarga bormasdan o'zimizda Chirchiq shahrimizda ishlaydi. Koreya Respublikasidan kelgan investor texnoparkda Penapoli propilen ishlab chiqarishni rejalashtirgan. Tadbirkor bu loyiha uchun 3,5 million dollar investitsiya kiritgan. Mahsulot murakkab texnologiya asosida tayyorlanishi sababli dunyodagi sanoqli mamlakatlarda bunday mahsulotlar ishlab chiqariladi. O'zbekistonning chadomchado sengsanlar hago Polipropilen mahsuloti O'zbekistonga import qilingan. Biz mamlakatingizda o'z korxonamizni ishga tushirib, import o'rnini bosuvchi mahsulot ishlab chiqarmoqchimiz. Chunki O'zbekistondan Markaziy Osiyo va boshqa davlatlarga eksport qilish oson. Ko'plab davlatlarda bu mahsulotga talab kuchli. Mamlakatingiz esa qulay geografik hududda joylashgan. Eng muhimi, investorlar uchun barcha imkoniyatlar yaratib berilgan. Endi mahsulotga qaytsak, polipropilendan juda ko'plab mahsulotlar tayyorlash mumkin. Bu mahsulot avtosanoatda keng qo'llaniladi. Masalan, avtomobilning bamperlari o'rindiqlari eshiklarning ichki tomonida keng foydalaniladi. Bundan tashqari bolalar uchun stol, stullar tayyorlash mumkin. Bu o'ta yengil va qulay. Hatto bolalar bu o'rindiqlarni yaroqsiz holatga keltirsa ham, undan yana biror boshqa buyum yasash mumkin. Agar quruvchilar bosh kiyimining ichki tomoniga o'rnatilsa, xavfsizlikni ta'minlaydi. Biz 3 ta bosqich, mini palyot, palyot va tayyor mahsulotlar bosqichiga texnologiyalar joriy etyapmiz. Texnoparkdagi texlarga Rossiya, Germaniya, Janubiy Koreya, Turkiya, Xitoy kabi dunyoning 10 dan ortiq mamlakatlaridan olib kelinadigan zamonaviy asbob-uskunalar o'rnatiladi. Tataristonlik tadbirkor ham mazkur texnoparkda o'z faoliyatini boshlash arafasida. Мы из Республики Татарстан, Россия. Вот, при посещении Республики Узбекистан в первый раз. Biz Tatariston Respublikasidanmiz. O'zbekistonga birinchi kelishimiz. Mamlakatda kimyo sanoatiga katta e'tibor qaratilib, soha rivojlanayotgani menda ulkan taassurot qoldirdi. Biz bir necha zavodlarda bo'ldik, ayniqsa Navoiy viloyatidagi Navoiy azot aksidorlik jamiyati e'tiborimizni tortdi. Bu mamlakatingizda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishimizga turtki bo'ldi. Biz Yeblu ishlab chiqarish quvvatini yo'lga qo'ymoqchimiz. Bu zararli gazlarni kamaytirib, kislorodga aylantiradigan mahsulot. Ekologik muhofaza nuqtai nazaridan nafaqat O'zbekistonda balki xorijda ham juda kerakli mahsulot hisoblanadi. O'zbekiston bozoriga kirishimizning manfaatli tomonlaridan biri bunday mahsulot mamlakatda hozircha ishlab chiqarilmaydi. Chunki bozorni o'rgandik. Xom ashyoning borligi, kimyo sanoatining taraqqiy etgani bois bizni juda qiziqtirib qo'ydi. Narxlar ham raqobatbardosh, boz ustiga soliq imtiyozlari ham bor. Biz Chirchiq shahrini tanlaganimizning sababi bu yerda O'zbekiston va Tatariston hamkorligida ochilgan texnopark bunyod etilyapti. Biz to'liq quvvatga chiqqanda oyiga 5 tonna mahsulot tayyorlaymiz. Natijada bu yerda 100 kishining bandligi ta'minlanadi. Birinchi sinov partiyani 15-iyunda yo'lga chiqaramiz. Barpo etilayotgan ko'p tarmoqli sanoat parki hudud uchun keng imkoniyatlarni taqdim etadi. Bu yirik investitsion loyihani ishga tushirishdan bosh maqsad ham shu aslida. Texnopark hududida maxsus iqtisodiy zonalar uchun o'rnatilgan alohida soliq, bojxona va valyuta rejimlari amal qiladi. 23 ta loyiha bo'yicha hozircha investitsion buyurtmalar kelib tushgan, biz ularni hozir ko'rib o'rganib chiqmoqdamiz. Rossiya Federatsiyasidan tashqari bizda Koreyadan, Germaniyadan, Yevropa davlatlaridan ham ishlab chiqarishni bu yerga joylashtirish qiziqishini bildirgan davlatlar bor. Bizni texnoparkimizda 3 ta maydon bo'lsa, bitta maydonimizda hozir turgan maydonimiz bu birinchi maydonimiz hisoblanadi. Shu yerni o'zida 20 dan ortiq ishlab chiqarishlarni joylashtirish binolardan samarali foydalanish imkoniyatiga ega bo'ldi. Buning natijasida shu maydonni o'zimizda biz 1000 dan ortiq ish o'rni yaratamiz, binolarni qurib, bosqichma-bosqich ishga tushirib boramiz. Shu munosabat bilan birinchi bosqichimiz shu yilni yakunigacha ishga tushirish, ikkinchi bosqichimiz 23-24 yillarda to'liq quvvatda ishga tushadi.
Texnopark to'liq ishga tushishi natijasida 2000 dan ziyod yangi ish o'rni tashkil etiladi va yiliga 15 million dollarlik mahsulotlar eksport qilinadi. Mamlakatimiz miqyosida kimyo sanoati tarmog'ida faoliyat olib borayotgan mega loyihalar qamrovining kengligini inobatga olsak, mazkur quvvat ham soha rivoji uchun ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Bir so'z bilan aytganda, mustahkam sanoat zanjiri hosil bo'lib, ilm-fanda ham yangi eshiklar ochiladi.